muhammad avomi aytadilarki alloh u kishini salomat qilsin tolibiy ilm asalariga o'xshagan bo'lishi kerak har guldan shirin hidni yig'aversin o'shanda u yuksaladi bitta odamga qaytlanib qolsangiz u zo'r olim bo'lishi mumkin lekin u baribir jamlagan bo'lmaydi hamma narsani mumkin nisbatan ko'p narsani jamlagan olim bo'ladi lekin baribir boshqa olimdan boshqa ahli ilmlardan istifoda qilish kerak rasul akam alayhi vasalom komil bo'lganlar u zot kamolatni boshqa hech bir inson bolasi toqat ko'tarmaydi hatto sahobalar ham shuning uchun u zot alayhilot vassalomdagi ilm fazilatlar sahobalarga sochilgan tobeiylar o'sha sahobalardan yig'ib kamolat kasb etadi etgan undan keyin ham shu ulamolarga nabaviy rizq va nabaviy meros sochilgan bo'ladi har bittasidan o'ziga yarasha foyda olasiz har bitta olimga olloh rizq qilib bergan xususiyatlar bor undan foyda olasiz va hokazo